Gapirib bersammi sevgim qanday boshlangan, uni deb aytsin ko'zlarim. Go'yo yoshlangan, bildim shunda sevgim. Rahmat. Vau, uylanishga zo'r qiz ekan. Bobur, ahmoq, shunday qizni qo'lingdan chiqarding. Iya, elektron sigaretmi bu? Ha, pomada ekan. Ana senga imkoniyat, Bobur. Xushbichim qiz. Labingizni qizil qiladigan qolib ketibdi. Voy, rahmat, rahmat kattakon. Voy garang. Ismini so'ramading-ku. Bor, so'ra. Aka, pechenyengiz qancha ekan? Xushbichim qiz. Siz ham sifat pechennyesidan yeysizmi? Man ham rosa yaxshi ko'raman, taqdirni qarang. O'zingni ko'rsatadigan payt keldi, Bobur. Aka, bu qizni pechenyasini pulini ham man to'layman, xo'pmi? Voy, rahmat, rahmat kattakon. Sardor aka, man keldim. Jonim, boyatdan beri qayerda yuribsan? Kutib qoldim-u. Ha, o'la. Lox bo'ldim, lox. Eh, тупой Bobur. Voy, Bizni sevgimiz Jasiga o'xshashi yo'qdagi qizmi? Ana uylanishga zo'r variant, Bobur. Chiroyli qiz ekansiz. Mana shu shirinlik sizga. Voy, rahmat. Qarang, ismingiz nima? Hozir bir minut. Ha, jonim. Qattasiz? Bu yerda pechenyeni jonimlab o'ylanmang. Tushunmadim. Nimani tushunmaysan? Bor joningni oldiga, joning chiqqin.